O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 4-iyul kuni Ostona shahrida Shanghay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashining kun tartibiga muvofiq mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan ochiq fikr almashildi. Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirish istiqbollari muhokama qilindi. O'zbekiston rahbari sammit ishtirokchilarini qutlar ekan, Qozog'istonning Shanghay hamkorlik tashkilotiga raisligi natijalarini yuqori baholadi. Shuningdek, Belarusni tashkilotga a'zo bo'lgani bilan samimiy tabrikladi. Davlatimiz rahbari logistika tartib tamoyillarini raqamlashtirish, jumladan Shanghay hamkorlik tashkiloti chegaralari orqali olib o'tilayotgan tovarlar to'g'risida elektron ma'lumotlar almashinuvini tashkil etish rejasini ishlab chiqishni taklif etdi. Tashkilot makonida zamonaviy va ishonchli energetika infratuzilmasini kengaytirish maqsadida qayta tiklanadigan energetikaga investitsiyalar va texnologiyalarni jalb qilishni rag'batlantirish bo'yicha kompleks hamkorlik rejasini tayyorlash tashabbusini bildirdi. Tashkilot makonida zamonaviy va ishonchli energetika infratuzilmasini kengaytirish maqsadida qayta tiklanadigan energetikaga investitsiyalar va texnologiyalarni jalb qilishni rag'batlantirish bo'yicha kompleks hamkorlik rejasini tayyorlash tashabbusi bildirildi. Shavkat Mirziyoyev mamlakatlarimiz raqobatbardoshligini ta'minlashda raqamli iqtisodiyotga o'tish, sun'iy intellekt va ilg'or IT yechimlarini joriy etish hal qiluvchi ahamiyatga ega ekanligini alohida ta'kidladi. Shu munosabat bilan ushbu sohada bilim va ilg'or tajriba almashish imkonini beradigan Shanghay hamkorlik tashkiloti kelajak texnologiyalari dasturini ishlab chiqish tashabbusi bilan chiqdi. Yig'ilish yakunida hujjatlarni imzolash rasmiy bo'ldi. Xususan Ostona deklaratsiyasi va hamkorlikni turli sohalarda sheriklikni yanada mustahkamlashga qaratilgan muhim ko'p tomonlama hujjatlar qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan Shanghay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari tomonidan tashkilotga a'zo mamlakatlarning xalqaro axborot xavfsizligini ta'minlash masalalari bo'yicha hamkorlik rejasi hamda davlat rahbarlari kengashining yaxshi qo'shnichilik, ishonch va sheriklik tamoyillari to'g'risidagi bayonoti tasdiqlandi.